Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum yaqinlarim, qadrdonlarim. Brand Perfum Shop qadrdon mijozlari. London, Angliya, dekabr 2022-yil. Maxsus special live video Dr. Bekzod Xalilovdan sizlar uchun. Yaqinlarim, qadrdonlarim, tez kunda ona yurtimizda Brand Perfum Shop do'konlarimizda eson-omon ko'rishguncha. Eng so'nggi modeldagi 2022-yil selektiv nishoviy eksklyuziv limited editionlar, ya'ni chegaralangan chiqarilgan haqiqiy asl ishonchli parfyumlar birinchi qo'l optim qalmobob narxlarda sizlar uchun special yetib boradi. Biz bilan qoling va yangiliklarni kuzatishda davom eting. Sizlar uchun izlanishdamiz, yangiliklar qilishda davom etamiz. Allohim kuch-quvvat bersin, ikki dunyo saodat berishilik. Duodamiz duoda bo'linglar. London, England, December 2022. Special live video by Dr. Bekzod Xalilov exclusively for Brand Perfume Shop customers. Hurmat va ehtirom uchun rahmat, e'tibor uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.